Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari. Mana bugun 20-avgust haftaning seshanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariq qishlog'ida optimchilar qishlog'i, Sariq qishlog'ida Ilhomjon do'stimizni fermasiga tashrif buyurdik. Assalomu alaykum. Hozirgina kelib turibmiz. Bizdan oldin obgon qilib o'tib ketgan akalarimiz. Qayerdan keldilaring? Vodildan keldim. Mana shu ikkita qunajini tanladi. Hozir savdosi pishdi. Endi bo'lgan joyini, sahnalarini shunday ko'rsatib qo'yamiz. Ikkalasiga 15 million narx aytildi. Undan oldin 15.5 narx aytildi. Ha, 15.5 aytildi. Tushib bo'lidigan, taqilgani dedi. Qaytib o'tmaysan degan joylari 15 million dedi. Akamiz bitta so'rashda 14 so'radi. Bu akamiz tushib bering dedik. U qildi, bu qildi ish qilib. Qancha bo'ldi? 14.6 ga sindi. Qani? Ya'ni aka mana oldi faqat yaxshiliklarga, to'ylarga baqir. Alloh taolo bo'lsa barakasini bersin. 14 million 500 akamiz turadi, 14 million 700 buyoq turadi. O'rtada kelishtirib yubordik tash qilib. Hamma chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Aka yaxshi kunlarga boqing mana. Sigirni ham, unajilarni ham haqiqiy sigir qiladigan variantlarni ikkalasini ham juda chiroylilarini oldi. Mana buyurib nasib qilsin. Dastlabkasi nuqta arqani bolos bo'ldi. Bo'ldi, dastlabkasi ichida. Billa jo'natamiz ikkalasini. Ha, narigini ham qo'shib. Kecha chiqargan akamiz ham bor ekan, u ham bitta sotgan ekan, hozir qo'shib 3 tani ketdi mana. Qaydasan? Qaydar. Vada. Zaganga kirib qo'y. Amak zo'rmi? Narx bo'ldi. Buyurib nasib qilsin. Sog' bo'laring. Rahmat. Bo'ldi, bo'ldi. Salomat bo'ling. Bitta vaqt qo'yamiz. Gap yo'q. Bo'pti akalar. Bo'pti. Abit bo'layapti. Ha? Qachon yo'q bo'ladi? Aka endi syomka yo'q. Akalar videoni boshladik, mehmonlarni kuzatib yubordik. Endi sekin bir boshdan boshlaveramiz. Ilhomjon do'stim, charchamay. Qachon yetib keldim onlar? Vallar kecha kechqurun kelgan. Kechqurun keldi. Ko'zim tushdi katta mashinada keldi. Ha, keldi, ketgan ekan, men ketayotgandim, kelib turdi katta mashinada. Hali pulim ozroq deganlarga mana kichikroq variantidan olib keldim. Mana shu yerdan boshlaylikchi bugun. Pulimni jo'na aka, mana haliga ko'p mol sonini ko'paytiraman deganlarga. Yo'q, qarab turing. Mana buni mana oldin olsa bo'ladi-yu. Smetal gibrid desa, sori bo'lsa smetal bo'ladimi deydi. Smetal gibrid bo'lmasa smetal demaymiz. Enasi o'zimizni javdori mollar, ota smetal. Mana oldi smetalga tortgan o'z eshigidan yelkasi, ha, ko'rib turibsiz. Mana bo'lsa aka, rossiyski mana galishtindagi samesnisi. Yana rossiyski ota galishtin. Bo'ldi. Mana beyda bir dona o'zimiz o'sha toza smetaldan bor. Mana buni mana. Ekoy ahbaz ag'i buzoq aka. Polvon aka. Smetallar bilasiz o'zingiz tozasini. Endi 100-taligidan emas lekin. Yo'q, mana endi 100-taligidan emas. Yo'q, ota ham, endi ham smetal, otasi ham, enasi ham ko'rilgan, faqat bular ya 3-chi bola, 4-chi bola. Avlod almashib ketgan. Ha, hali ag'dan kelgan emas. Ha. Ag'dan bo'g'oz ham kelmagan. To'g'ri. Avlod almashgan. Qani narxini ayting. Eng asosisi bugun qanaqa bo'ladi? Bizda doim arzon. O'zi arzon tushib ketyapsiz. Bugun xudo xolasa narxlarni ko'rasiz. O'ta qilib qo'yaman. Kommentariyaga nima deb yozdingiz? O'qidingizmi? Agar bola ham arzon tushib ketdi. Oldin rosa qimmat sotardingiz-da, oldin bozorni narxini qo'yib, ustidan yana narx qo'yib aytardingiz. Endi sekin bo'li degani tars-tars aytilyapti, sotilyapti. Mana buni tushmaymiz. Mana buni qarab turing. Mana bu mollarni oldi, bu kichina ko'rinadi. Aha, o'lchab qo'yaman. Ha, siz necha desam, siz 80 deb yuraverasiz o'zingizcha. 85 deb o'zi. Ha, mana endi metrda yaqinroq olib keling. Siz ham oldinasizchi-da. Vo, 1 metr ekan aka. Bo'ldi. Mana uni oldi kichina ko'rinyapti-da. Ha, qani. Mana bunisi ham. Bunisi ham bu 96 mana chiqib qolsa kerak. 95. Xo'p, 1 metr qolibsiz ham. Siz ham. Xo'p. Qarab turing. Uruv endi nima deydi? Shayton deding. Mana bunda 5.5 berishadi. Bunisiga. Bunisiga. Bunisiga 53 berishadi. 53. Magazin narx qilyapsiz-da. Shuncha narxiga har xil bo'lyapti. Bunisichi. Xo'p, bunisiga bari bundan 5.5 bersin. Bir maza qilsin mashina og'a odam. Bu duo qilsin mashina og'a odam maza qilsin. Bu tarafidan ketamiz. Xo'p, mana bular. Bugun boshqacha edi. Xudo xolasa mana bularni olib boqqan odam o'zimizni mahalliy mollar. Quruq somonda turgan mollar. Mana bu Eston. O'zimizni mahalliy Eston, firma firmadan chiqmagan, lekin Eston mana sovumlari mana. Mana bu o'zimizni shvetlardan mana sovumni qarang.
Xo'p. Bular aka, xudo xolasa maza qilib xohlasin sizlar qilsin. Xohlasin olib yemlab varsin. Necha oylik? 1 yosh yetmagan. 1 yosh yetmagan. Mana molosi bir ketdi, bir 9 oy, 10 oy atrofida. Mololar mo'jalda 7 oylik atrofida bo'lish kerak. Bular hali mana shoxlar ham chiqarmagan. Mololar shoxi hali mana qotmagan ham hali mana. 1 8 ga olaveraymi? Bo'ldimi? 1 14 1 8 olsam aslida bo'ldi-na. Ketdi 1 8 olaveramiz. Shu atrofida da, lekin baland aytgan. Balandroq. Xo'p. Pulini ayting. Pulinimi? Endi bularga 8 7 yarim narxi aytib o'tirmay, ha. Bo'ladi degan. Bir maza qilsin, ha. 6 yarimdan bir joyga solishsin. Yo'q. Xalq maza qilsin. Tars, tars sotaman deydimi? Tars bo'ldi. Akalar like ham tars, tars, tars bosib qo'yinglar, chunki mana obshi yengil bo'lyapti-da. Men qayerdan topib kelyapsan bunlarni, lekin mana shu ham toza oq quloq oqdim shu da. Kimyapsa lekin molda. O'g'illar qiz yutib qo'yib sotmayman-ku. Gap yo'q. Ammo arzon bo'lyapti. Endi men xo'p, hozir bozorda ko'rib kelyapman. Bozordagi narx bilan solishtirib aytayapman-da. Qani, 4 ta donboq donboq. Yo'q, mana ikkalasini alohida qo'yamiz. Pul yengilroq ekan. Ikki variantiga o'tamizmi? Mana bu eston toza. Mana o'zimiz o'shali chachishganlarda shivet bilan rossiyski chachishgan bu. Samesini bu ham. 1 metr bo'yi. Ha, shunaqa mo'jalimda. Endi 2 santi men pastroq yuramanmi? Bo'ldi, o'sha 1 2 1 4 1. 6 oylik. 8 oylik o'rtasida taxmin. Yo'q, ha, taxmin ustida bo'lmaganmiz. O'zimiz mo'jal o'sha 6 oy, 5 oy, 6 oy atrofida. Necha pul aytamiz? Ikkalasigami? Bo'sa-bo'sa xalqqa bo'lsin, ha. Ha, bo'sa-bo'sa xalqqa bo'lsin. Bir joyga olsa 60 3 emas 62 dan olasin. Gapi. Bo'lsa bo'lsa xalqqa bo'lsin. Tortishmasangiz xudo qilsa bo'lar ekan, ey. Tortishmaysizda. Bo'li deganini aytadigan odamni tortishmaymizda. Haligi tepa narxi aytadigan odamni tortishamiz. Mana, mana buni o'rtasidan chiqarib berdim, ko'rdingiz? Bittasi ketdi. Mana o'rtasidan chiqdi. Narxini o'zingiz ko'rdingiz. 1 2 3 4 alas. Mana to'qal varianti. Shu endi egasi aytmagani, meni yetgan ahlim endi aytib qo'yish bizni nimamiz? Rossiyskiga galashdan shu chachishgan bo'lish kerak. Kalla galashdanga tortayapti. To'qol. To'qol ham uzunroq. Qolganlarning kallasi mana to'rburchak. Qolganlar rossiyski. Rossiyski toza. Endi rossiyski desak, odamlar rossiyski emas deydi. Lekin o'sha qora olamon. Rossiyski. Mana o'zi oldirdan kelgan. Mana, hop, hozir 20 ta odamni olib kelib turib, mana shu mol qanaqa qilib oldisa, nima deydi? Shved deydi. Hop, shved bo'ldi-a? Shved. Shved. Bo'ldi mana. Bu ham endi rossiyskida, qora ola rossiyski bo'ldi. Oldin hamma Toshkent qora olasi deyardi, bilsangiz, ha? Oldin Toshkent qora olasi deyardi. Kimdir keyin haligi mutaxassislar o'rganib chiqdi. Toshkent qora ola degan paroda yo'q ekan. Yo'q, mana endi Rahmajon aka, endi meni yetgan ahlim ilgari Toshkent taraflarida bu molni o'ta ko'p boqqan. Shuchun qora ol, qora ola mol bo'lsa, olib, masalan, molomoldan 1 million 1 million bo'lsa, uni qimmatda boqib olgan. Sut yo'nalishiga boqqan ular, ularda sut molim 7 litr sut beryapti deganda suti bor deb sotgan emas. 10 litr suti bo'lsa, molim 10 litr sut beradi deydi. 5-6 litrni nima bo'lsa sutiga bermayman deydi. Shunaqa. Bizdagi 6 litr suti bo'lsa, bo'y garantiya bu 6 litr sut beradi, shu o'zi ko'pirtirib beriladi. O'shaning uchun u taraflarda Toshkent paroda deyiladi. Lekin xudo xolosa bo'lasizlar. Sigir olsa 10 tadan kam bermaydi-da. Yengil. Eng o'sha 10 tadan kam bermaydi u. 10 ta ustida beradi xolosa. Qani, pulini ayting. O'sha gap 7 yarimdan berishaveradi. 7 yarimdan. Kami bor. Xohlagan tanlab olaversin. Xohlagan tanlab oladi, 7 yarimdan beradi. To'lalasi bir joyga bo'lsa, o'tib beraman. Gap yo'q. Shu yerdagi zo'rda. Mana shu anovi zo'r. 7 dan 8 gacha deb topishmoq qilmaysiz-da? O'sha yerda zo'r, mana 7 yarimdan tanlab oling dedi. Tanlab olgandan yana o'tib beradi. Optim olsangiz, yana 2 marta o'tib beradi. Xo'p, Ramazon aka, shayga molni bir dona qo'yish kerak bo'lsa, bir dona alohida qo'yaman.
to'rtta bir joyga bo'lsa to'rtta qo'yaman. Ikkita bo'lsa ikkita. Narxini bir xil bir xil qilib qo'yiladi. Odamlar qiynalmaydida. Aytgan narxingizdan teppa so'raganda, "Alo" deganda 7.5 dan 8 ga beraman desa, oladigan odamni nastroyinasi bir buzilib qoladi. Qani, bular 2-2mi yo alohidami? Bularmi? Bular ikkalasini bitta qo'yamiz. Xalq mazza qismmi? Mana tutamlari ham o'sha qop-qora ekan uchi. Ramazon aka, xalq mazza qismmi? Necha oylik hozir? Ta, mana like bosmaganlar bosib olsin. Men qarab turing narxini aytdim. 6 tasi netda ham olasiz mana bir joyga bo'lsa. Ana bonus. 6 tasi bo'l olsin bo'ldi 7 yarim. Chiqib ketdi quyosh. Bugun g'arbdan chiqdi quyosh. Bir xalq mazza qism bugun. Shartdan sharaxlab chiqardi, bugun g'arbdan chiqdi. Mana Yamaykadan chiqdi. Mana shu 7 tasini bir joyga bo'lsa. Akalar to'g'ri xolis fikrlaringizni yozib qo'yinglar. Narx obshi bomba bo'ldi akalar. Olib mazza qilinglar mana. Zo'r. Bozorga borib, changga botib, yo'l kira qilib yotmaysiz. Dastavkasi qayergacha bo'lyapti? Xo'p, dastavka vodiy bo'ylab 5 platni. Xo'p. Xo'p, Tashkentgacha xudo xolosa kelishamiz. Samarqand, Buxoroda o'ta ko'p so'rayapti, yo'l kirani qimmat aytibarlayapti. Bitta, ikkita, uchta molni jo'natish imkoni bo'lmayapti. Ochig'ini aytgan. Ochig'ini aytgan yaxshi. Haligi bir dona molni yuylaymasam 8 ming berasan deyapti. Agar qarang, agar shu taraflardan nechta olsa ham o'zim yo'l kirib ketaman desa, mana shu aytgan pulga o'tib berib sotaverasiz, to'g'rimi? O'zi olib kelsa, aytilgan narxdan abzatini o'tib beraman. Yo, Toshkentgacha dedingiz, Toshkentgacha olib borib berasiz-da? Yo, Toshkentgacha dastavka kelishamiz dedi. Ha, kelishamiz. Ha, vodiy bo'lib 5 platni Toshkentga kelishamiz. Bo'ldi, hech yo'q, anovga sadoqatgacha olib borib berasiz-ku. Vodiy-ku. Ha, sadoqatgacha 5 problem olib borib beriladi. Tunnelgacha. Mana Jizzaxgacha ham molni narxini kelishsa, Jizzaxgacha olib borib beraman. Gap yo'q. Aytinga nima? Jizzaxdan uyog'iga problema. Yechilmaydigan narsalar o'zi yo'q. Hamma narsa. Lekin bola, mana qarang. Bola buni bo'yini bir ko'rib qo'yishsin-da. Mana bu kichina olmasda. Biri 10 ming mol. Biri 8 ga o'ng. Bo'ldi. Lekin baqvat ekan. Yurdi. Mana shuni totingda. Olaver. Biz nima totani? Uzumi deyo, ha? O, ana. Tutamlar ham katta-katta. Mana bu ham egasidan bo'lyapti. Ha, maylada. Biri 10, 1, 12 chiqyapti. Shved sal balandroq, 15 larga. Ha, biri, ha, shved biri 17. O'tayin. Ikkalasigami? Bugun o'ta qulay etdigin, bular qimmat esa xalq so'kadi, ha? Ha, urushmasin. 8.5 dan berasin. 8.5 dan. Zo'r, haykallar. Talla bolari o'zimiz aytganda 8.5 bo'ladi talla bolari. Talla bolari 8.5 mana. Mana shuni badani mancha semiz ekan ancha. Ha bu lekin mana shuni agar yemlasangiz, rost mana 2.5 3 oylik yemlasangiz mushni go'sh qilsa kerak. Ha, u badan zo'r hozir. Badani ham yaxshi. Ha, to'yda o'tkazaveradi, bitta to'yda xotirjam, to'yga behijolat. Lekin undaqaga tavsiya qilmayman. Sigir qilib oling. Lekin mana Rahmatjon aka, buni sir qiladigan bo'lsa, ha, mazza qiladi lekin, buni sut qaymoqligi, yog'ligini bilasiz, o'ta qaymoqli bo'ladi. Nomerimiz 94 797 0083. Hop, WhatsApp'imni ocha olmayapman, usti ham ochib bera olmadi. Telegram ishlayapti, imkon qadar Telegramdan telefon qilasiz. O, ikkita buzoqchani hozir kechki paytga yoki hozir bu syomkadan keyin chiqarib yuborishga dogovor qildik. Akalar ketdi, zakalatini 100 ming zakalat berib ketdi. Ha, quruq olmasin deb 100 ming berib ketdi. Ishonch, ishonchga. O'zi odamni labzi 1 million, 2 million pul bilan belgilanmaydi degan. Kerak bo'lsa, shunday bir og'iz sizni telefondagi alyo, menga mana shu mol yoqdi, baraka desangiz, shu labzingiz tamom. O'sha Qo'rg'on tepadan bo'lsa ham yetib boryapti, to'g'rimi? Beshariqqa ham yetib boryapti. Yo, burchaklari, yangi qo'rg'onga ham yetib boryapti. Aka, Anjonni xonovatiga mol sotdik. Eshagi ham Angren bilan yo'li bir xil ekan. 168 km ekan. Yaqin ekan-da. Ha, ha, Angrendan 160 km Angrendan. Eshagi bilan bir xil ekan. Vodiymi? Vodiy. Bo'ldi, vodiy bo'ylab 5 platni qaytib bo'lishidan qat'i nazar. Vodiyga yetib boradi, ko'ngilingizni xotir
Beyhicacı telefon kılıp, destekte var mı da uylaşatmaz. Vadiden bolsa soğudan bitirsin. Palanca edemem bu oldu. Bir gün yarım gün aka baka. Bugün bitse şu bir gün varması yetti gitti bu arada. O da olası. O şimdi ben işte, hani o bitti neyse gibi kaldım. Şimdi kızık neyse. Hizmetlerimiz, Farhana'da, Dizendura'da hizmet kılığımız. Hop, Andijonliklar uyga cevap soruydu. Bir pesi var kilurada. Bu başka vilayetten deyip uzak günge cevap sorup getirdi. Andijon'la Farhana'nın orası yakındı. Bir kadem. Şimdi kuvadan götürdüm, burası Andijon'ayken. Benim uyum bir şehre, Farhana'nın merkezinden uyum geçecek ilginçe selken 150 kilometrede. Farhana'dan sana 4 saat kabar külür dedi ki ikinci özü 3 saat ettik. Aşındaki gepler, ekeler. Çünkü vadide bu gönlümden kere gülse Toshkent'den uzak ceyler var demek için. Hemen çarvası ki topkanı Allah bereket versin. Sağ olun, salamat olun.